Mana shu. Bu podorojnik yana bir turi. Podorojnik lantsentni deydi. Tushundingizmi? Yana bitta zub turim borku, mana bari katta. U endi yo'q. Lekin hammani uyida mana shu bor. Men bekordan bekorga emas, birodarlar. Bu ya bitta video qilganimda, bu ham yo'talga. Sokin chiqaring mana shu. Shunday yuling. Yuving mana o'sini. Yuvingda misorobkadan o'tkazingni mana shuni. Soki chiqqan sokini, masalan, bir kunda 3 osh qoshiq yila. Chiqqan sokiga, 3 osh qoshiq sokiga 1 osh qoshiq asal aralashtiring. Siz qilavering, hech qo'rqmang. 1 qoshiq asal aralashtiringda mana shuni kun davomida och qoringa 3 mahal iching mana shu sokini. Mana yazvaga sizga, oshqozon yazvasiga, ichaklar gastritiga, manunday eroziyalariga. Tomoq og'rig'i yo'talpida bu ham xuddi shuni baqirtiradi. Tushundingizmi? Podorojnik lantsetni deyiladi buni. Undan keyin yana yara chaqarlarga ezib-ezib butka qilib qo'ying. Qo'ying mana shuni iltimos, mana shuni ezib-ezib qo'ying. Ko'zini chiqarib ola. Tushundingizmi? Siz ishonavering, hammani uyida bor. Gemoroyga qo'ying, barigini qatlab. Kuygan joylarga qo'ying, chipqonga. Xo'p deng, qiling shuni. Rahmat aytasiz.